Roblox'ni o'zi kim yaratgan? Ikkinchi savolimiz esa Roblox aslida yopilib ketishi kerak edi, lekin oxirgi daqiqalarda nima bo'ldi degan savol. Uchinchisi esa Roblox'ni hakkerlar butunlay buzib tashlashga harakat qilganmi degan savolga javob topamiz. Qani unda boshladik. Birinchi savol. Birinchi savol. Roblox'ni rostdan ham hakkerlar buzishga harakat qilganmi degan savol uchinchi savol edi. Ozgina hazillashdim. Birinchi savolimizga to'xtalsak, birinchi savolimiz Roblox'ni o'zi aslida kim yaratgan? Roblox mana bu ikki insonlar yaratishgan. Ular 2004-yilda juda ham noodatiy nom bilan yaratishgandi. Ularning maqsadi har kim o'zi o'yinni yaratib, boshqalar bilan ulashish imkoniyati bo'lgan platforma yaratish edi. 2005-yilda loyiha nomi Robloxga o'zgartiriladi. Ikkinchi savol. Ikkinchi savolga o'tsak, Roblox aslida yopilib ketishi kerak edi, lekin oxirgi daqiqalarda nima bo'ldi? Ha, rostdan ham Roblox yopilib ketishi kerak edi. 2004 va 2006-yillarda pul yetishmaslik sababi bilan yopilish xavfi juda yuqori edi. Faqatgina asoschilardan biri David o'z sarmoyasini qo'shgani va keyinroq bir necha marta investitsiyalar yordami bilan Roblox hozirda tirik, ya'ni hozirda bor. Agar o'sha paytlarda David o'z sarmoyasini kiritmaganda va investitsiyalarga yordam bermaganda, hozirda Roblox bo'lmas edi. Bilaman videolarimiz sizga yoqayapti, lekin siz hali ham bizga obuna bosmadingiz. Bizni 98% insonlar obuna bosmasdan ko'rmoqda. Faqatgina 2% insonlar bizga obuna bo'lishgan. Iltimos, obuna bo'ling. Bizga hech qanday foydasi yo'q buni. Bizning maqsadimiz 10 ga bo'lish tezda. Yordam berasiz degan umiddaman. Oldindan kattakon rahmat, obuna bosdingiz degan umiddaman. Biz esa davom etamiz. Uchinchi savol. Va nihoyat 3-savolga ham yetib keldik. Hammaga qiziq bo'layotgan savol. Roblox'ni hakkerlar butunlay buzib tashlashga harakat qilishganmi degan savolga mana hozir javob topamiz. Ha, bir necha marta Roblox'ni buzishgan. 2012-yilda o'sha paytda endi kuchli hakkerlar bo'lmagan, lekin o'z nomini tanita olgan hakkerlar aynan Roblox'ga hujum qilishadi. Hakkerlar Roblox'ni butunlay egallab olishadi, saytdagi narsalarni o'zgartirishadi, hattoki Roblox valyutasini ham tekinga tarqatib yuborishadi. Buni sezgan Roblox razravodchiklari tezdagina serverlarni yopib, tez tizimni tiklashadi. Shundan keyin xavfsizlik yana ham kuchaytiriladi. Ya'ni o'sha paytda Roblox'ni 80% ni o'zi hakkerlar egallab olishgan edi. Razravodchilarning omadi kelib 20% hali egallanmagan edi. Menda bir savol paydo bo'ldi. Agar o'sha paytda hakkerlar 100% Roblox'ni egallab olganda nima bo'lardi? Roblox yo'q bo'lib ketarmidi yoki qandaydir usullar bilan razravodchilar qaytarib olisharmidi? Shu savolni siz javob topa olsangiz, kommentariyada yozib qoldiring, birgalikda bilib olamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha qoldik. Keyingi videomiz nima haqida bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Buni hammasini o'qib chiqaman. Videoni shu yergacha ko'rayotgan bo'lsangiz, kattakon rahmat, obuna bosishni unutmang va albatta like ham.